Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz birodarlar, talabalar, tabobat ixlosmandlari. Imom Suyuti rahmahullohning Tibbun Nabaviy kitoblarini audio tarjima sharhlashda davom etmoqdamiz. O'tgan darsimizda g'oyil yoki g'ayl va azl haqida so'z yuritgan edik. Bugungi darsimiz navbatdagi mavzu bu ko'z tegish. Ko'z tegishi ruslarda durnoy glaz deb aytilar ekan. Ko'z tegishi borasida Imom Suyuti shunday boshlaydilar. Navbatdagi hadis Ummu Salamadan keladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam o'zlarining uylarida, xonadonlarida bir joriyaga ko'zi tushdi, e'tibor berdilarki, ularning yuzida bir qora belgi bor edi. Va u zot aytdilarki, buni tinch qo'yinglar, buni qoldiringlar, unda ko'z bordir. Demak, unda ko'z bordir deganda balki ko'z tekkan demoqchi bo'lganlar. Imom Buxoriy, Muslim ushbu hadisni keltirishadi. E'tibor beringlar, qachonki ko'z deyilganda, bunda aynan ko'z tekish nazarda tutiladi, deydi muallif. Va qachonki aytishsa-ki, kimdadir ko'zi bor deyilganda, shu narsa anglashiladiki, kimgadir, demak, jin nazari tegishi orqali zarar yetgan deyiladi. Bunga qanday izoh berishimiz mumkin? Bu yerda Imom Suyuti rahimahulloh bir vaqtning o'zida ko'z tegishni aynan jinning nazari tegishi bilan bog'lamoqdalar. Balki buni jin tegish bilan ham bog'lash mumkin. Lekin bu yerda alohida jin tegishi alohida bir mavzu, jin bilan aloqador bo'lgan holatlar insonlarning o'zida ham, demak, ko'z tegish, ya'ni shunaqa bir xususiyat borki, insonlarning ba'zida mana shu hasad ichidagi bir holatlari ularning mana shu atrofidagi aura deydi, o'shanaqa vibratsiya mavjud. Har bir insonda ma'lum bir uning qobig'i mavjud, mana shunaqa himoya, ko'zga ko'rinmas ruhiy holatining bir aurasi, qobig'i. Va kimdir o'sha kuchli nazar solganda, ko'zi bilan qaraganda undagi mana shu zamonaviy tibbiyot bilan aytganda bir bioenergetika, bir quvvatki salbiy insonning boshqa bir zaifroq bo'lgan insonning, demak, o'sha qobig'ini barbod qilib, buzib, undagi normal kechayotgan jarayonlarga ta'sirini o'tkazadi va bu holat, demak, turli kasalliklarga, patologik holatlarga ham olib kelishi mumkin. Ruhiyatiga ta'sir qilish orqali, hattoki o'sha modda almashinuvigacha ta'sir qilishi mumkin deydi. Shuning uchun ko'z tegishi bor narsa, bu narsani ba'zi, demak, ilmiy nuqtai nazardan isbot qilinmagan bo'lsa, ba'zi holatlarda ilmiy insonlar bu narsa bo'lmagan gap deyishi ham mumkin, lekin Rasululloh alayhisalom ko'z tegishi haqida bor ekanligi haqida hadislar borki, bu narsani inkor qilib bo'lmaydi. Demak, mana bu yerda jin bilan bog'liq holatlar ham bo'lar ekan. Bir vaqtni o'zida jin bilan bog'liq bo'lmasa-da, insonning o'zidan bo'lgan bir ta'sir yuzaga kelishi mumkin ekan. Bu borada yana batafsil aytib o'tamiz inshaalloh. Davomida Abu Hurayra xabar beradi, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, ko'z tegishi bor narsa. Mana ushbu hadis ham kelmoqda, Imom Buxoriydan kelgan hadis. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, demak, Hasan va Husanlarga Allohdan bir himoya so'raganlar. Hasan va Husanlar nabiralaridan Alloh, demak, rozi bo'lsin. Har qanday bir yomon kuchlardan, yomon bir narsalardan, barcha zaharli va ko'z tegishi mumkin bo'lgan narsalardan panoh so'raganlar Allohdan. Mana ko'ryapmizki, demak, kattalar, ota-ona, bobo, buvilar o'zlarini farzand nabiralariga Allohdan mana shunday ko'z tegishi yu
yaratgan narsalarning yomonligidan panoh so'rashligi yaxshi narsa ekanligi. Bu yerda ham duoning juda demak ta'siri kuchli ekanligi. E'tibor beramizki, mana shu yerda hamma degan so'z keladi dedi va bu ko'plik sonida keladi. Ko'plik sonida havam bo'lib keladi arabiyada. Bu har qanday zaharli o'limga olib keluvchi narsaga nisbatan ishlatiladi. Misol uchun ilonga nisbatan ham. Demak, bu yerda har qanday o'sha zaharli narsalardan ham panoh so'rash nazarda tutilmoqda. Davomida aytiladiki, ushbu so'z shuningdek o'limga olib kelmaydigan narsalarga ham ishlatiladi. Misol uchun shunday so'zlar keladiki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan Kabga aytganlarki, senga hasharotlar, havamlar boshinga yoki umumiy senga bir og'riq beradimi? Deb so'raganlar. Ya'ni mana shu hasharotlar, turli xil zarar kunandalar ham mana shu so'zga kirib ketadi. Ya'ni bundan ham panoh so'raladi. Ko'z tegish degan iboraga kelsak dedi. Unda ko'zi bor ekan yoki unga ko'z tegibdi deyiladigan bo'lsa, bu shunday narsalarga aytiladiki, qachonki bir kishi bir narsaga qaraganda bir yomon salbiy ta'sir o'tkazishi yoki bu yerda aytilyaptiki, o'sha narsaga kim qarasa, kim unga qarasa, o'sha uning demak yomon ta'siriga duch bo'lishi. Ko'proq bu yerda agar qarovchi kishi emas, o'sha ko'zi bor kishini nazarda tutilyaptimi yoki ko'z tekkan kishiga nisbatan aytilyaptimi deyilsa, bu yerda ko'proq ko'z tekkan kishi nazarda tutilyapti ushbu gapni ichida. Lekin bilamizki, ko'zi bor kishilar ham kimgadir nazar solsa, ularga mana shunday zarar ta'sir qiladi deymiz. Yoki ko'z tekkan kishiga nisbatan ishlatsak, unga nazar solingan bo'ladi. Garchi bu yerda matnda o'sha kimga ko'z tekkan bo'lsa, o'sha kishi ko'zi bor odamga nazar solsa deyilmoqda. Demak, ikki holat ham bo'lishi mumkin. Ko'z ko'zga tushishi ham mumkin. Vallohu alam. Oyisha radhiyallohu anha quyidagi hadisni keltiradilar. Xabar beradilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga demak mana shu ko'z tegishga qarshi duo demak o'qishni tavsiya qilganlar. Ularga duo aytib yurishni buyurganlar. Ushbu hadis bilan hamma qo'shiladi dedi. Ya'ni bu narsa bor narsaki, mana shunday duolarni aytib yurish ko'z tegishdan asraydi, asranishiga sabab bo'ladi degan ma'no. Navbatdagi hadis esa aynan shulardan keladi, Oyisha radhiyallohu anhadan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam har qanday ko'zi tekkan kishiga vudu, ya'ni tahorat olishni, poklanishni buyurardilar. O'sha ko'zni yuvib yuborish uchun. Ushbu hadis Abu Dovuddan kelgan. G'usl qilish ham kelgan. Umuman suv bilan poklanish. Mana Ibn Abbosdan keladiki, xabar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, ko'z tegishi bor narsa agar qadarda biror narsa bo'lganda ham qadardan o'zaydigan narsa degan ma'noda yoki qadardan oldin taqdirdan oldin bo'lgan narsa bor bo'lganda ham bu ko'z tegishi bo'lar edi degan ma'nodagi hadis. Agar senga ko'z tekkan bo'lsa, sen g'usl qilgin dedilar. Demak, mana shu ko'z tekkan kishi g'usl qilishi lozim bo'lar ekan. Ushbu hadis Imom Muslim va Termiziylardan kelgan.
Mana bu yerda ushbu ko'z tegishi o'zi qadarda shu darajada kuchli narsaki, bor narsaki qadarda ham shu narsa yozilgan bo'ladi va uni ketkizish uchun g'usl lozim bo'ladi degan ma'no kelib chiqmoqda. İsmadan shunday bir kishidan bunga ushbu so'zlarga sharh keltiriladiki Allah razı olsun onlardan. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nin sözleri de gusül kılış lazım degen sözlerini şunday şerhlaydılar ki bu narsanın manası eğer kimgedir kuz tikken bulsa o su surası su surasın yani oşa vudu kılış için paklanıp bana gusül kılış için dedik. Şunda ushbu iltimosini bajarish lozim dedi. Agar kim bo'lishdan qat'iy nazar ko'z tekkan bo'lsa bir kishiga u yuzini, qo'lini, tirsagi bilan tizzalarini, oyoqlarining barmoqlarining uchigacha demek İçki kiyimler, paski kiyimler yapıp durgan sahalarını yusun dediler. O, mana şularni yuvishi lazım ve suni yig'ib olishi lazım. Qo'llagan o'sha vudu qilish uchun qo'llagan suni yig'ib bir idishga oladi ve onu ko'z tekkan kishiga quyadi. Endi bunu kim qiladi desa aslida bu yerda demek gapni ma'nosida kelib chiqmagan bo'lsa-da izoh uchun aytish kerakki kimning ko'zi bor bo'lsa bir kishiga ko'zi tekkan bo'lsa o'sha kim suxlangan deylik va suxi bor odam deylik mana shunday desak aniqroq bo'ladi suxlangan bir kishi unga suxi bor bir kishi nazar solgan bo'ladi demek suxi bor odam üstüden su quyib, suvini yig'ib, suxlangan uning ko'zi kimgadir tekkan bo'lsa, o'sha tekkan insonga shu suvni yig'ib berish kerak. Va idishni tepasini tagiga qilib ag'darib qo'yish kerak. Va uni, demak, o'sha suxlanganning orqasiga ag'darib qo'yib qo'yish kerak yerga dedi. Aytiladiki mana şu yığılgan suni ko'z tekkan suxlangan inson üstüge o'ziga quysa u mana şu suxni kesadi. Allohning izni bilan shifo topadi. Bu haqda İmam Malik o'zlarining Muatto kitobida ham yozgan ekanlar. Mana shunda ham bir ilmiy bir izoh keltirish mumkin bo'ladigan bo'lsa mana shu tashqi tomondagi aura dedik, o'sha bioelektrik bir pole deymiz, bir maydon. Mana shu maydon izidan chiqqan maydonni suxi bor odam uni izidan chiqargan bo'lsa, undagi suv bu holatni suxlangan insonning ustidan quyilganda neytrallaydi desek to'g'ri bo'ladi. Mana shu aytaylik zaharga qarshi qarshi zahar yad protivoyadiya dedi antidot dedi demek suxga qarshi bir vosita bo'ladi va o'sha aurani yana o'z holiga qaytishiga boshida suxi bor insondan o'tgan ta'sir yana o'sha insonning tanasidan chiqqan narsa bilan kesilib to'g'rilanishini demek mulohaza qilishimiz mumkin. Ahmad Malikdan so'rashgan ekan tananing ichki pastki kiyimi sohasi deyilganda nima tushuniladi? Ya'ni yuvish kerak bo'lgan narsa biz aytdik, pastki kiyimni sohalarini ham yuvish kerak. O'zot javob bergan ekanlarki, pastki kiyimga yaqin bo'lgan tananing qismlari. Demek aytaylik, pastki kiyim bu ezor, mana shu beldan pastini
o'sha sohalarini yuvish kerak ekan. Mana shu demak ichki kiyimga yaqin bo'lgan tana qismlari. Mana shu joylarini yuvish ham kerak ekan. Abu Davud aytadilar, men Ahmaddan so'radim. Ko'z tegishdan himoya uchun qaysi oyatlarni o'qish lozim? O'zi javob berdilarki, savol mohiyati shundaki, ular bilan birga bo'lmaslik. Ular bilan bir joyda bo'lmaslik dedilar va qo'shimcha qildilarki, bir guruh demak Qur'on tafsirchilari buni ushbu oyatni shunday tafsir qilganlar deb Qur'oni Karimning 68-chi surasi 51-chi oyatidan keltiriladi Qalam surasi va kofirlar zikrni eshitishi bilan eshitganlarida seni ko'zlari bilan toydirmoqchi bo'ldilar va albatta u jinnidir dedilar. Ya'ni bu oyatni keltirilmoqdaki mana shu kofirlar ham bilamizki Rasululloh alayhisalomga mana shunday suhi kuchli bo'lgan suhi bor insonni topib Rasululloh alayhisalomga zarar keltirmoqchi bo'ldilar. Ham haqiqatdan ko'zini nafrat ko'zlari bilan ularga ruhiyatidan demak zarar bermoqchi bo'ldilar, ham jismlariga kasallik keltirib, jismiy nuqtai nazardan ham ularni yiqitmoqchi bo'ldilar, kasal qildirmoqchi bo'ldilar. Rasululloh alayhisalomga mana shunday hujumlar uyushtirdilarki, kofirlar o'sha paytda Rasululloh alayhisalomni ham ruhiy ham jismoniy yo'q qilishga tushdilar. Lekin buni uddasidan chiqmadilar. Ular Rasululloh alayhisalomni jinnidir dedilar. Ularni turli xil ayblovlar qo'ydilar. Lekin hech narsa ularning qo'lidan kelmadi. O'zlarining mana shunday demak ko'z suh tegizish harakatlarini qildilar. Alloh taolo u zotni hifzi himoyasiga oldilar, oldiki bu narsa ro'y bermadi. Demak biz ushbu oyatdan ham ko'rmoqdamizki, mana shu ko'z tegishi haq narsa ekanligini. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, agar kimdir bir narsani ko'rib, undan bir ajiblansa, hayratlansa, undan bir quvonsa yoki bir havasi kelsa, nima bo'lganda ham bir moddiy narsa bo'lsin, o'shanga nisbatan shunday holat bo'lganda u o'sha narsani, o'sha kishini yoki Allohdan o'sha kishiga baraka tilasin. Va yana shunday dedilarki, kimki bir narsani ko'rib qolsa, unga havasi kelsa, Masha Alloh la quvvata illa billah desin dedilar. Ya'ni bu Alloh iroda qilgan narsa, Alloh istagan narsa, Allohdan o'zgada quvvat yo'q desin dedilar. Shuningdek ular xabar berdilarki, sallallohu alayhi vasallam, agar kimdir qo'rqsa, bir kishiga o'zining o'sha ko'zi suhi zarar berishidan Alloh unga baraka bersin deb aytsin. Unga hech qanday zarar bo'lmaydi deyilgan. Demak, bir narsani bir kishini ko'rganimizda, bir ajablanib, bir hayratlanganimizda, havasimiz kelganda Alloh baraka bersin deyish kerak ekan. Sizga baraka bersin Alloh deyish kerak ekan. Demak, o'zidagi o'sha hasad tuyg'usi bilib bilmagan holatda zarar bermasligi uchun Allohdan unga baraka tilash kerak ekan. Masha Alloh deyish kerak ekan. Shunda unga o'sha insonning zarari tegmaydi. Ba'zida hattoki ota-onalarning ham farzandlariga ko'zi tegishi mumkin. O'zlari bilmagan holatda bobolari, buvilari, momolari nabiralarini erkalab yaxshi ko'rganidan ba'zida ko'z tegib qoladi. Shu narsa ko'p demak bo'lgan, o'zimiz ham ko'rganmiz. Yosh bolalarda g'ayrioddiy bemorlik holati kelib chiqadi. Tibbiy nuqtai nazardan bir sababini aniqlash qiyin, davolash qiyin holatlar bo'lib qoladi. Aynan ko'z tekkanlik belgilari namoyon bo'lgan bo'ladi. Shuningdek, Abu Sa'd aytadilar, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jindan va ko'z tegishdan, suhdan
Allah'tan panah izlerdiler, sorardılar. Ushbu holat ham, ushbu hadis ham İmam Termiziyda kelgan. Mana demek şu joyda to'xtasak bo'ladi. Mana asosiy qismlariga keldik va ko'z tegish haqidagi va uni muolajasi haqida so'z yuritdik. İnşallah ushbu mavzu biroz yana davom etadi. Uni keyingi darsda davom ettiramiz inshaalloh. Xato kamchiliklar bo'lsa kaminadan, yutuqlar bo'lsa Allohning inoyatidan. G'oyibona ko'rishguncha xayr deb qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.